assalomu alaykum hurmatli futbol shuxuvozlari kanalimizning a'zolari hamda bizning aziz mehmonlar sizlar bilan g'oyibona ko'rishib behad xursandman nasaf futbol klubi bizni barchamizni xushrand etib yuz foizli natijaga erishib keyingi bosqichga yo'llanmani oldi ya'ni f guruh bosqichidagi yaqqol peshqadamga aylandi sizlarni yaxshilab joylasning do'stlar bugun dasturimizda nasaf futbol klubi uchinchi tur yakunlari hamda keyingi bosqichdagi raqibi haqida gaplashamiz hurmatli futbol shuvozlari keling d esa ye guruhidagi guruh bosqich uchinchi tur o'yinlarining natijalariga kelamiz mana shu o'yinda nasaf futbol klubi oltin asr jamoasini qabul qilsa xo'jand esa alay futbol klubini birinchi o'yin nasaf hamda Oltin asr bu o'yinga kelib nasaf futbol klubi ikkit o'yinda ikki g'alaba olti ochko olti nasr desa bir g'alaba bir duran to'rt achko endi o'ylab ko'ring bu jamoalarga nasaf hattoki duran qat esa keyingi bosqichda lekin olti nasrga faqat g'alaba kerak edi bu o'yinda bizning futbolchilarimiz irodali o'yinni ko'rsatib va yuz foiz natijaga erishib uchinchi g'alabaga ham erishishdi yigirma yettinchi daqiqada bizni teninchimas oybek bozorov milliy terma jamoasini chaqirib olgan shu futbolchimiz chap qanotdan yorib kiradi lekin oybek bozorovni birgina yo'li bor chalib yiqitish usuli bilan to'xtatildi endi futbolda bir qoida bor jarima maydoni ichida sen futbolchilaring raqibingni chalib yiqitsan albatta senga o'n bir metrlik jarima me beriladi xuddi shu kabi nasaf futbol o'n bir metrlik jarimani me, ishlab oldi keling mana shu holatni sizlar bilan tomosha qilamiz birinchi gol va yana bozorov davom etyapti oybek to'p bilan ikkita futbolchini aldab ketadimi hakam penalti belgilayapti oybek bozorov boshida to'pni oldirib qo'yganda bozorov familiyasi rosa ishladi va oxirigacha davom etadigan bo'lsam bemalol penalti bilan tugashi mumkin ekan komilov to'pning oldida nurulloyev hisobni ochgan edi oldin oloy bilan kechgan uchrashuvda komilov ikkinchi golni urgan ekan bu safar birinchi gol aynan komilovga tegishli bo'lishi mumkin o'sha paytda komilovga oybek bozorov assist bo'lgan edi zarba gol hisob ochildi oltin asr darvozasi ham ishg'ol etildi mana shu o'yinni ajoyib holatda sharhlagan xayrullo hamidov aytganday yigirma yettinchi daqiqada gol ya'ni oltin asr darvozasi ishg'ol qilindi bu gol muallifi shohmali komilov endi esa ikkinchi gol 35 daqiqada nasaf futbol klubi oltin asr himoyasini umuman yondirib yubordi Nasrullayev chap qanotdan oshib bergan to'pni norchayev boshi bilan darvozaga kiritdi mana shu golni ham tomosha qilamiz aliqulovning uzatmasi keyingi harakatlar bosh bilan gol ursa bo'ladi ho'p gol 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 ursa bo'ladi degandik va ursa bo'ladigan ishni nasa futbolchilari a'lo darajada bajarishdi mana pas norchayev xotirjam zarba yo'lladi to'pni haligi qo'lda otgande yumshoqqina joylab qo'ydi qarang darvozabon keyin nomiga otilib qo'ydi jallatov darvozasida to'p yana nasaf futbol klubi mana shu ikkita gol evaziga oltin asr jamoasini mag'lub etadi bu g'alaba guruh bosqichida uchinchi g'alabasidir demakki uch o'yinda uch g'alabaga erishgan ya'ni yuz foiz imkoniyat bu to'qqiz ochko demak yuz foiz imkoniyatdan foydalangan jamoa f guruhining g'olibidir demak markaziy osiyo mintaqasining finaliga nasaf futbol klubi chiqdi endi ikkinchi jamoa kimligi sizga qiziq bo'lsa bizda qoling biz, da biz davom etamizdo'r <tik> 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 F guruhi g'olibi bizning nasaf futbol klubi afka kubogida markaziy osiyo davlatlarining 2 guruhga ajratilgan yani, bu ye guruhdagi jamoalar va bizning F guruhidagi F guruhida bu g'olib nasaf futbol klubi bo'lgan bo'lsa ye guruhida bu yana bir turkmanistonning ahal futbol klubi o'rtasida chunki bu jamoalar uchta oro o'yin o'tkazdi ya'ni bu ahal dardoy qirg'izistonning va ravshan tojikistonning jamoalar o'rtasidagi o'yinda ahal futbol klubi 2 o'yinda 2 g'alabaga erishib mutloq chempionga aylandi demakki 2 guruh chempionlari final bosqichida ishtirok etadi. ya'ni markaziy osiyo hududidagi final turkmanistonning ahal futbol klubi o'zbekistonning nasaf futbol klubi do'stlar avvalambor mana shu bosqichda nasaf futbol klubi chiqqanini bilai va mana shu bosqichda g'alaba tilab qoralik. nasaf futbol klubi roziqul berdiovga biz ishonamiz albatta mana shu o'yinni sanasi aniq bo'lgan bo'lsa va mana shu klub haqida keyingi videorolik tayyorlashga va'da beraman sizlar bilan shu bilan xayrlashib qolaman doim sog'omon bo'linglar. bizda qoling ko'rishguncha do'stlar jungle.